O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi yuzasidan umumxalq muhokamasi hududlar, idora va tashkilotlar, ta'lim muassasalari kesimida qizg'in davom etmoqda. Joylardagi muhokamalar jarayonidan muxbirlarimiz xabar beradi. Oliy Majlis Senati a'zolari tomonidan Urgut tumanida tashkil qilingan uchrashuvda ham O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonun loyihasida ilgari surilgan taklif va tashabbuslar turli soha vakillari ishtirokida keng muhokama qilindi. Ta'kidlangandek, mamlakatimizda bugun barcha sohalardagi islohotlar to'lqini jamiyat islohotlar tashabbuskori tamoyili asosida amalga oshirilmoqda. Uchrashuvda konstitutsiyaviy o'zgarishlarning mazmun-mohiyati, mamlakat kelajagi uchun ahamiyat xususida so'z yuritilib, har bir o'zbekistonlik mamlakatimiz konstitutsiyasidagi o'zgarishlar, olib borilayotgan siyosiy islohotlar, uning hayotga qay tarzda ta'sir ko'rsatishini, yangi O'zbekiston qanday qurilishini teran anglamog'i zarurligi alohida ta'kidlandi. Ta'lim sohasida kiritilayotgan o'zgarishlarni eshitib, o'qituvchi bo'lganligim sababli juda xursand bo'ldim. Mana shu o'zgarishlar xalqimiz uchun, farzandlarimiz uchun ekanligini xalqimizga to'g'ri targ'ib qilib, ularga to'g'ri tushuntiryapmiz. Mamlakatimizda juda katta islohotlar bo'ldi. Uy-joylar qurildi. Bu uy-joylardan kam ta'minlangan oilalar, nogironligi bo'lgan oilalar uy-joylar bilan ta'minlandilar. Har birining zamirida inson qadri turibdi. Uchrashuv davomida davlatimiz rahbarining joriy yilning 20-iyun kuni konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvi hamda unda ilgari surilgan 4 ustuvor yo'nalishlarning mohiyati va ahamiyati haqida ham fikr-mulohazalar bildirildi. Shuningdek, tadbir davomida Oliy Majlis Senatining yaqinda bo'lib o'tgan yalpi majlisida ko'rib chiqilgan masalalar haqida ham ma'lumotlar berib o'tildi. Oliy Majlis Senati a'zolari tomonidan o'tkazilgan ochiq muloqotda uch tumanda ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanayotgan yosh tadbirkor va ishchi xodimlar ishtirok etdi. Unda bosh qomusimizning 60dan ortiq moddasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilayotgani, uning inson, jamiyat, davlat prinsiplariga asoslanganligi borasida so'z yuritildi. Shuningdek, konstitutsiyaviy islohotlarning asosiy yo'nalishlaridan biri tadbirkorlar, ayollar huquq manfaatlarining to'la ta'minlanishi ko'zda tutilayotgani borasida ishtirokchilarga ma'lumotlar berildi. Tadbirkorlar bilan bog'liq juda katta qonunlarni qabul qilgan. Mana shu qonunlar mazmun mohiyati bilan bugun konstitutsiyada mustahkam asosga ega bo'ladi. Mana shu huquqiy asos yaratilishi asnosida biz qo'shimcha yana qonunlarni ishlab chiqarishimizga to'g'ri keladi va mana shu qonunlar amal qila boshlasa, biz bizga ijtimoiy davlat, ijtimoiy jamiyat quramiz deyotganimiz yo'q. Asosiy diqqat e'tibor mana shu xalqimizning munosib yashashi, munosib ishlashi kabi masalalarni yechishga qaratilgan bo'ladi. So'nggi 5 yil ichida biz tadbirkorlarga, biz yoshlarga, biz ayollarga berilayotgan imtiyozlar, shart-sharoitlardan unumli foydalangan holda bu ishlab chiqarishlarni tashkil qilganman. Bu yil menga omadli keldi desam bolaga bo'lmaydi. 2022-yil 30-iyun kuni yoshlar kuniga menga juda katta sovg'a bo'ldi. Kelajak bunyodkor medali sohibasi bo'ldim. Bu menga ham xursandchilik, ham yanada mas'uliyat bo'ldi deb ayta olaman. Chunki yurtboshimiz tomonlaridan yaratib berilayotgan imtiyozlardan oqilona foydalangan holda yetishib chiqqan tadbirkorman deb ayta olaman. Aytib o'tish kerakki, o'tkazilayotgan bu kabi yuzma-yuz muloqotlar, unda bildirilayotgan fikrlar xalqimizning mamlakatda kechayotgan o'zgarishlarga befarq emasligi, fuqarolar islohotlarning faol ishtirokchisi bo'lishga intilayotganliklarini ko'rsatmoqda. Bayut tumani hokimligida senatorlar, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari hamda tuman kengashi deputatlari keng jamoatchilik ishtirokida navbatdagi muhokamalar bo'lib o'tdi. Ta'kidlandiki, konstitutsiyaviy o'zgartirishlar sifatli va malakali tibbiy xizmatni tashkil etish, ta'limni rivojlantirish, xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash, fuqarolik jamiyati institutlarining maqomini oshirish, ekologik muhofazani kuchaytirishda qonunchilikni mustahkamlab qo'yishni taqozo etmoqda. Shu bilan birga, qonun loyihasi davlat hokimiyati va boshqaruv tizimini takomillashtirish, jumladan parlament vakolatlarini kengaytirish, joylardagi vakillik va ijro hokimiyati organlarining vakolatlarini aniq belgilash kabi muhim jihatlarni o'z ichiga olgan. Mana bir necha yillar oldin barcha soha xodimlari, ayniqsa ijtimoiy soha vakillari majburiy mehnatga jalb qilinadi. Hozirgi kunda o'sha majburiy mehnatni qonunda ham taqiqlanib qo'yishi bu juda ham katta yutuq deb o'ylayman. Ya'ni bugungi kunda har qanday soha egalari faqat o'z sohasi bo'yicha faoliyat yuritib, eng yuqori natijalarni ko'rsatish kerak bo'ldi. Ulardan faqat shu narsa talab qilinadi. Mana shu yurt vakili sifatida bugun konsiga takliflarimni berdim va bu shu takliflarimni moddalarda aks etayotgan ko'rib, bildimki, demak, har qanday kerakli fikr chetda qolmas ekan.
Şimdi ki bana şu fuqarosi ekanligi juda xursand bo'lib, bugungi kunda kanistaga yana o'zimizning takliflarni berishda davom etamiz. Albatta, joylarda o'tkazilayotgan bu kabi uchrashuvlarda har bir fuqaroning taklif va mulohazalari e'tiborga olinib, mazkur qonun loyihasi yanada takomillashtirilmoqda. Zero mamlakatimizda huquqiy davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etishda konstitutsiya va shu asosda yaratiladigan qonunlarimizning ustuvorligi jamiyat taraqqiyotiga xizmat qiladi. Respublikamizda amalga oshirilayotgan samarali fiskal va monetar siyosat natijasida iqtisodiyotimizning o'sish sur'atlari 2021-yilda 7.4% tashkil etdi. 2022-yilning 1-choragida yalpi ichki mahsulot hajmi 5.8% o'sishi ta'minlandi. Davlat byudjet daromadlari o'sishiga so'nggi yillardagi soliq siyosatining o'zgartirilishi, iqtisodiyot sohalarida olib borilayotgan islohotlar hisobiga soliq bazasining kengaytirilishi ta'sir ko'rsatmoqda. Ayni shu mazmundagi fikr-mulohazalar Jondor tumanida to'plangan hudud faollarini befarq qoldirmadi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi raisi Erkin Gadoyev davlatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning barchasi inson qadri uchun tamoyiliga asoslanganini ham ta'kidladi. Shuningdek, yig'ilish davomida Erkin Gadoyev inson qadrini oshirishga oid me'yorlarni yanada takomillashtirish va kuchaytirish maqsadida boshlangan konstitutsiyaviy islohotlar xususida ham to'xtaldi. Bu sa'y-harakatlar xalqimiz tomonidan ko'tarinki kayfiyat bilan qo'llab-quvvatlanayotganini qayd etdi. Konstitutsiyaviy islohotlarning eng asosiy ustuvor vazifalari inson manfaatlarini to'g'ridan to'g'ri va samarali himoya qilish, inson huquqlari va erkinliklari shan va qadr qimmatini ta'minlashga qaratilganini ta'kidladi. Tadbirda ishtirok etgan mahalliy kengash deputatlari, mahalla raislari, hokim yordamchilari va xotin-qizlar faollari ko'rilgan masalalar yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollariga ham javob oldilar.